Bo'ladimi? Ha? Man eng yaqindan beri ichaverman buni. Yana. Halaviyi. Ishini sas yoqadi man istaysam. Ados kim edi? Meryemcan. Meryemcan ha? Ish sas yoqadi mana. O'g'li kim edi? Ezbek. Azizbek aka. Do'stlar, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Jonlar sog'mi? Hammangiz sog'misizlar, salomatmisizlar? Xudo xohlasa musofir yurtdan bizlarni kuzatib, Instagramda ko'rib Azizbek desang. Ha, Azizbek yine Xudo xohlasa bizlarga shuni ishni topshirdi. Bir darvoza, bir eshik. Xudo xohlasa. Aka bizning qilgan ishimizdan ko'nglingiz to'qmi? Bilemem. Yo'q, barak keling, bilinman demang, ayting, odamlar. Yaxshi bo'ladi desizlar. Yo'q, endi ochilib paklanishlari inan eshikingizni inan. Inan. Inan ochilib paklanishlari. Vidi, ko'rinishi yoqdimi? Yaxshi. Endi men bilmayman desangiz hozir ko'rib o'tirgan odamlar o'ylanib qoladi, ha, nega bo'pti ekan ya? Nechun bunday bo'pti ekan ya deb. Alanglab tushirib ber telefon ham, o'g'li ko'radi. O'g'li ko'radi, ha. O'g'li ko'radi, nechun? Bo'ladi, yaxshi. Yoqdimi? Bo'ladi, yaxshi. Ha? Yaxshi. Ko'ngli shod og'ay. Yaxshi. Sovg'at. Asa bizlarga bir fotiha bering. Ayting. Ayting, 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 ayting. Yaxshi bo'ladi. Ilohim. Ailələrinizə tinchlik, xotircəmlik. Ilohim. Hava, balalarınızı, gelin aqtıqlarınızı baxtına, taxtına söylənib, şu işlərinizdən Ilohim. bereket topib, hava, şu yaxşı günlərinizə işlətmək nəsib İlahi. etsin. Sağlıq, salamətlік diləyirəm. İşlərinizə rüvac. Xudayım Rahmat. klientləriniz bundan ham İlahi. köpəyə yürgəy. Ilohim. Sağ, salamat yürgəysizlər Xudayım. İlahi. Yurtimiz tinch bo'lg'ay. İlahi. Amin. Allohu akbar. Asa do'stlar, yaqinlar, bizdan kuzatishda davom eting. Biza Xudo xohlasa Nariman Bevot sovxozdamiz. Poyezd teyinda. Xudo xohlasa hamma ishlar nomad. Telefon nomerlarimiz yoddan chiqmasin. Endi o'chir bolam, ketamiz endi, обед ham o'tib ketdi. Bir обед lanamiz endi. O'chir endi, bo'ldi. O'chir, qochamiz endi, o'chir. Yaman.